شوكة السلام عليكم وعليكم السلام يا خمسس يا خمسة شوكة bizga ko'p yozishadi shaxsan menga juda ham ko'p yozishadi shu shavkat rahmonovni o'zbekiston bilan qanaqa aloqasi bor shu haqida so'rang iltimos bilishimiz bo'yicha o'zbekistonda surxondaryoda tug'ilgan qozoq oilasida va shundan so'ng o'sha tarixiy vataniga ya'ni qozog'istonga oilaviy ko'chib o'tishgan shu informatsiya qanchalik to'g'ri va shu informatsiyani to'ldirib bersangiz ha to'ppa to'g'ri men o'zbekistonda respublikasi asuxondaryo viloyati sho'chi tumanida bir ming to'qqiz yuz to'qson to'rtinchi yil tug'ilganman shu joyda maktabda o'qiganman o'zbekcha ko'p do'stlarim bor oshnalarim boruko'pdan ko'p bo'ldi bormaganimga lekin o'zbekistonni juda yaxshi ko'raman millatim qozoq bo'lsa ham o'zbekistonni juda yaxshi ko'ramana keling sal o'sha o'zbekistondagi hayotingiz <laughs> davriga qaytamiz ya'ni bolalik davringizga qaytamiz birinchi qadam sportga qaysi sport turidan boshlangan qaysi sport turi bilan ko'proq shug'ullangansiz asosiy baza deb qaysi sportni aytsak bo'ladi nima desam kurash o'zbekcha kurash birinchi kurash keyinchalik haligi zarbali sport turlari qaysi biri bo'lgan boksmi yoki undan keyin boksga bordim иmta borganman bizni ustoz bo'lgan shu ikkovini ham birga beradigand balki qaysidir birinchi murabbiylaringizni eslab o'tarsiz xursand bo'lishadi eshitib birinchi murabbiyim kurash bo'yicha qo'shmamad familiyasini unutib qo'ydim lekin qo'shmamad aka qo'shmamad aka ustoz deydi ikkinchi trener husan toshboyevba shundayiib ketishni demak sho'rchi shahrida jangovar sport turlari zo'r yo'lga qo'yilgan ekan mana ufcni eng talantli jangchilardan biri o'sha siz aytib o'tgan murabbiylar qo'l ostidan kelib chiqqan ya asta sekin endi bir joyda qolib ketganimizdan endi chiqmay qolishimiz mumkin edi endi har doim ham oldinga aytilishi kerak har doim o'ylash kerak qanday nima ish qilish kerakligini qozog'istonga kelib ham ko'p trenerlar ko'p ustozlarimiz bo'lgan har doim sen bir joyda qolib ketmasling kerak har doim oldinga oldinga intilish kerak da bo'lasan если bir joyda qolib ketsang sen o'smay qolishing mumkin shuni mana bir necha kun oldin tojikistonlik jangchi nurullo aliyev debyut jangida g'alaba qozondi butun tojikiston xursand bo'ldi valentina shevchenko qirg'izistondan chiqib titul qo'lga kiritgan o'zbekistondan bir necha ufc jangchisi chiqdi mana siz qozog'iston sharafini munosib himoya qilyapsiz eng kuchli ligada kelajakda ufcda mana shu o'rta osiyolik jangchilar ko'payishiga ishonsak bo'ladimi va chempionlar soni ko'payishiga ishonsak bo'ladi конечно chempionlarni bilmadim endi hozirga nimagadeyin ko'plarni ko'rgan yo'qman hu chempion bo'ladiganday odamlarni xudo biladi endi vaqt ko'rsatadi hammasini bizda osiyoda o'rta osiyoda juda katta qiziqish bor uga juda ko'p qaraydi faqat qo'llash kerak sportsmenlarni masalan boksda kurash turlarida jahon chempionlari olimpiya chempionlari professional boksda chempionlar mana gennadiy golovkin qanaqa darajalarga erishgan xudo xohlasa ufcda ham ko'paysa kerak chempionlarimiz ha bo'ladi <mazalan> xudo xohlasa o'rta osiyoliklarni kutib qolamiz keyingi savolim endi jang haqida bo'ladi uni sanasi o'zgardi sal kechiktirildi bu tayyorgarlikka va kayfiyatga qanaqa ta'sir qildi birinchi sal sal ko'nglimiz tushib ketdi undan keyin nima qilamiz xudo xohlagani bo'ladi shuning uchun hech narsani o'ylamay yaxshilab tayyorgarlik ko'rib keldik bu yo mana shu oxirgi tayyorgarlik qismini aytib bersangiz amerikaga qancha oldin yetib bordingiz qaysi zalda shug'ullandingiz sparing sheriklar orasida balki qandaydir taniqli jangchilar bormidi mayamiga keldik ke mayamida bir oy oldin uh, sheriklar uh, bo'ldi hamma bilan ishladik ularni uh, ot nima desam li bo'ldi uh, zal bizni zalda juda ko'p baslar bor hammasi bilan ishlab chiqdik desak ham bo'ladi kerakli odamlar bilan shuning uchun o'ylayman tayyorgarligimiz juda yaxshi jeff nil bo'lajak raqibingiz yuqori darajali tajribali jangchi sizni u haqda fikringiz qanaqa kuchli taraflari bor balki qanaqadir xato kamchiliklarni bilarsiz yaxshi raqibim yaxshi yaxshi ko'pincha boks yaxshida ui ya. hmm. shu so, tomondan ko'pisini yengadi kurashini i greplingni bilmadim qanday edi ekan endi shu uh, shanba va yakshanba kuni tekshirib ko'ramiz <laughs> <laughs> yeah. uh, biz bilamiz vinsent luke bilan yaxshi munosabatdasizlar birga shug'ullangansizlar u uh, aynan jeff nilga yutqazib qo'ygan uh, edi şey o'sha jangni ko'rib balki qanaqadir xulosalar chiqardingizmi uh, balki yana okay. bir xulosalar mm -hmm. chiqardik har har jangimizga mm -hmm. jiddiy kelamiz hech qanday kulki nima deb raqibimizni mensinmaydigan o'yimiz yo'q har doim jiddiy kelish kerak hamma sportsmenga shuni aytaman kim bo'lishidan qat'iy nazar hammasi tayyorgarlik ko'rdik endi vaqt ko'rsatadi buni qanday kim kuchli ekani demak prognoz qilishni xohlamaysiz hozir xuobihech kim hech narsa demaydi to'ppa to'g'ri shavkat yaqinda sizning divizioningizda chempion o'zgardi leon edvards sensatsion ravishda kamaru usmanni mag'lubiyatga uchratdi lekin baribir o'sha jangdan keyin aniq leon edvards kamaru usmandan zo'r ekan degan xulosa bo'lmadi ko'pchilikda o'sha laki panch bo'lgani uchundir balki oxirgi daqiqada mana endi revansh tabiiyki usman unga boshqacharoq tayyorlanadi siz nima deb o'ylaysiz usman yana takrorlay oladimi o'shani o'sha muvaffaqiyatni lekin usmonning nimalari nima desam bo'ladi ozmi boz bosimchiligi bor nimaga deganda u yaxshi kurashadi yiqitib oladi edves bo'lsam faqat stoykada ishlaydi shuning uchun ko'ramiz edvards stoykada ishlab usmonni ura olaman и kurashga bermayman shunga hammasi bog'lanishdi agar ufc sizga endi to'g'ri hozir keyingi raqibga qarash biroz noto'g'ri bo'ladiyu lekin ufc shunaqa imkoniyat berganda keyingi jangda kim bilan urushni xohlaysan deganda kimni tanlagan bo'lardingiz tezroq poисkga borish kerak kim mendan yuqorida tursa shularni o'sha mana shu divizionda uh, yarim o'rta vazn toifasida ko'p yulduzlar juda yam ko'p yulduzlar yig'ilishgan edvards usman kovington chimayev masvedal bilal uh, ular orasida raqib sifatida emas shunchaki chetdan qaraydigan tomoshabin sifatida qaysi birini eng kuchli va eng xavfli jangchi deb bilasiz bilmadim <laughs> eng xavflisi shavkat rahmonov zo'r javob bo'ldi <Gã> shavkat intervyu uchun rahmat jangda omad tilaymiz g'alaba yor bo'lsin yaxshi rahmat